yakshanba kuni soat 14:00 hamda 18:00 da Istanbul Taksim'da Grand Pera Emek konsert zalida sizlar bilan ko'rishamiz. O'sha kuni estradamizning yorqin ijodkori Sarvar o'zining chiroyli qo'shiqlari bilan konsert dasturimizni mehmoni bo'ladi. Chin hayajon. Hep bilsa, mana endi asl o'lsa deb. Albatta konsertda Kinay production organizatorlar hammasi qonuniy bemalol konsertga kelib, anaqada zalda bo'ladi konsertimiz, to'yxonada emas. Zalda bemalol kelishingiz. Qardoshlarimiz yoningizda barchamiz, quvonch uyg'otamiz, doimo harakatdamiz. Siz aziz muxlislar uchun yana sahnadamiz. Siz uchun siz. Odamlar qani? Qarash qazi tugatdi.